Ya Allah, çingeneye de şükür. Qalay, yaxşı adam abdur deyim mi? Rahmat odacan. Öz işçi. Rahmat oğlum. Allah'a min katla şükür. Yana bir künne ata etkenege min bar şükür bolam. Ki, şöyden iş, so çoyam iş ki. Yo, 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 doda. Yok, şey keçim kere. Yolda bu narsi yolar mı? Aya kare. Oğlum. Şu sal irte rahat rüşeyin. Hem iş ki ulgurer deyindi. Dede, boşlandı mı? Keçes bilen ders kıldım, çerçegen mi? Kulap olma. İrtilip de nasihat. Hop. Hop oğlum. Kızım kalay, bolalarin yaxşı mı? Bismillah. Allah'a şükür dede, rahmat. Oziz yaxşı mısınız? Rahmat, rahmat. Kom bosimiz bizi takılmayaptı mı? Anu, Komiljon, yaxşı kare yaptı mı? Ukay mı? Ha kızım, ha kızım. Ukayga o'xshagan mehribon bola bu dünyada topilmaydi. Ha, u juda ham aqlli. Bilesen mi? İrtelip duradı da çayını demlep ap geledi. Haa, dastakarlarını yazıp hemen arsanı cay cay gekılıp dada kanı çayını içiyorlayın keliyin deyip çakıradı. Çayını bürgü çıkanımızdan kegin hemen onu yığıştırıp cay cay gekoyup ana ondaki okşaya getirdi bana. Ben hayran kaldırdıyız dada. Ama böyle hiç yamın akaması. Sahanlarsa bosa koçaya kaçıp getirdi. Etken izi kımıydı. Bunun üstüge... Dede, ota anamızdan keyin bizge ham ota ham ona bo'lib qaradingiz. Şunu qadriga yetsin deyman de. Bolam, nega bunaqa deysan? Ukang ancha bosilib qolgan. Ha, ilgarigidek emas. Endi sal sho'xligi bor. Ha, o'g'il bo'ladi, bolam. Voy, dodajonim, dodajonim, men shu yerda turganimda ham aytganingizni qilmasdi. Sizni kuydirardi. Men yo'q bo'lsam qanaqa ekan u bola? Unaqa gaplarni gapirma, bolam. Ukang o'qishga kirgandan keyin ancha esli hushli bo'lib qoldi. Ha, hamma aytganlarimni bajaradi. Undan keyin nasihatimni oladi. Ha? Axir men uni voy katta bobosiman-da. Dodajon, dodajon siz juda ham yaxshi ko'raman. Juda ham yaxshi ko'raman. Rahmat. Shunaqa bo'lgani rost bo'lsin. Yaxshi tomonga o'zgargan bo'lsa men xursandman, xotirjam bo'laman. Ha, bo'lar. Sen ko'p ham bizani o'ylamagan. Xo'pmi? Uyingda borib bemalol ishlaringni qilavergin. Ana undan keyin qaynata qaynanayni duosini olgin. Bolalaringga yaxshi qaragin. Bizani o'ylama, xo'pmi? Barakalla qizim. Rahmat. Ey, to'xtab tur. Men haligi nabiralarimga rasmli kitob olib qo'ygan edim. Dodi. Ha, ha, men hozir o'shani olib chiqdim. Bir nevaralarimni xursand qilasan, bolam. Bora bo'psiz, dedi. Ya, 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 ya. Bismillah, rahmat bo'lsin. Hozir qizim, hozir. Dodajonim, dodajonim. Hey, biror joyga borib o'tirmaymizmi? Qadimiy men o'qishlarni tugatib, imtihonlar bilan bo'lib ulgurmaymiz. Ha? Zo'ru? Yaxshi taklif.
o'tiraylik, odam hamcha zirhib ketdi. Bir mazza qilamiz. Ha, shuna qilamizmi? Ey, zo'r tanishlarim bor. Chaqiraman, kelishadi. Bugun hamma g'am tashvishlarni unutamiz. Nima dedingiz? Bular xato o'tiramiz. O'z pulingiz bormi? Bor. Bo'ldi. Telefon qilib gaplashamiz. Keldingmi? Kutib o'tirgandim. Xavotir olib. Nega kutasiz, dodajon? Yosh bola emasman-u. Uxlayvermaysizmi? Bolam, kech kirdi. Seni ko'rmasdan qanaq ko'zingga uyqu keladi, bolam? Poda, bo'ldi-da endi. Qachongacha? Şimdi 5-10'lik kamil katta bo'ldi. Qayerga boradi, qayerdan keladi, o'zi biladi, o'zini kallasi bor. Hatib yosh bola deb puflayverasizmi? Bolam. Farzand ota-ona uchun har doim bola bo'lib qolaveradi. 40'a kiradimi? 50'ga kiradimi? Ota ona için o baribir bola. Yana boshlandi. To'g'risichi, dedi. Nasihatomuz, pirmano gaplaringizchi jonimga tegib ketadi. Qachongacha yo'limda to'g'anoq bo'lib nasihat qilaverasiz? Yosh bola emasman. Issiqqina uyda uxlab yotavering. Yaxshi ham dadam emassiz. Bola. 5 yil avval onang opang ikkovini menga omonat qilib tashlab ketgan. Qizim rizqi bu dunyodan uzilgan ekan. O'zi bosh-qosh bo'lib uyli joyli qilsa qanday yaxshi bo'lardi. Bola, seni asrab avaylashimni boisi yolg'iz qizi bilan qolgan yodgorsan. Opayni yorug'i boshqa. Seni yorug'ing boshqa. Xo'p. Dodajon. Endi har doim yoningizdaman. Aytganlaringizni qilyapman-ku. Lekin shu ba'zida nasihatlarni oshirib yuborasiz-da. Boshlarim og'rib ketdi. Assalomu alaykum dodajon. Eh, va alaykum assalom. Qalay? Yaxshi dam olding bolam? Rahmat, yaxshi. O'z yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Dodajon,
Meni birinchi para darsim bor edi. Uxlab qopman. Juda shoshayapman. Keyin gaplashamiz-a. Yaxshi qoling. Bo'lar. Bo. Man. Senga pul bermoqchi edim. Kerak bo'lib qolar, bola. Bola. Cho'ntagida puli bormikin o'zi? Dadajon, na iloj, umrim shu joygacha belgilangan ekan. Allohning amriga bo'ysunmay ilojimiz yo'q. Qizimni shu joyga uzatdik. Shu bitta o'g'limning to'yini ko'rish nasib qilmadi. O'zingiz bosh-qosh bo'ling. Dada, o'z nasihatlaringizni kanda qilmang. Ko'cha kuyda sayoq yurmasin. Sizga omonat qilib topshiryapman. O'qisin, jamiyatga bir foydasi tegsin. Bu borada sizga ishonaman, dada. Chunki siz aqlli, mulohazali insonsiz. Sizga ishonaman. Sizga ishonaman, dadajon. Mashinasiga solish shunchalik qiyinmi? Qanaqa odam ekan? Ye? Opa, yaxshimisiz? Yaxshi, nima edi? Shu kirlarni mashinaga solib qo'yish qiyinmi? Yo'q, qarab turish qiyinmi? Au, uyalmaysanmi? Au, bu kim kelib qolsa? Dadam kir kiyimda yursalar odamni kuladi-yu, ustimizdan qanaqa odamsan? Hidlanib yotibdi hammasi. Men nima qilay? Darslarim ko'p. Ulgura olmayapman. Nega ma'lumot qilasiz? Dars. O'qiydigan bittasanmi? Boshqalar ham o'qiydi, ishiga ham ulguradi, uyiga ham qaraydi. O'zini yig'ishtirib olgin. Uylanguningcha dodamga ham, uyiga ham, o'zingga ham sen qaraysan. Seni vazifa. Keling, dodamni uylantirib qo'yaylik. Sharmanda. Sen bola. Shu gapni o'ylab gapirdingmi hozir? Nima, dodam og'riqlari tushyaptimi senga? Hop, mayl. Uylantirdigim deylik. Qanaqa ayol keladi? Dodamga qanaqa qaraydi? Sen bilan munosabati qanaqa bo'ladi? Uydan haydasa-chi? Ko'chada qolib ketsang-chi? Ahmoq. Opa. Nima? Opa, o'zing hech narsani hal qila olmaysan. Nima gap, qizim? Dodajon, ko'rmaysan mana buningizni? Kim olib boshimni qotiryapti? Nima deb qotiryapman? Sizga qarasa bo'ladi-ku, dada, hech bo'lmasa shu kirlarni kir mashinaga solib qo'ysa bo'ladi-ku, yuvilib turadi. Qizim, ukanga ham oson tutmagan. Qo'yg'ur, hammasini o'zimiz yuvib olamiz, bo'ldi. Dada, vaqtim yo'q deydi. Odamni dilida bo'lsa, hamma narsaga ulguradi. Dilimda yo'q. Ko'ning joyiga tushdim, opa, dilimda yo'q. Nimaga baqirasan menga? Men Meyga qaralaring. Ko'pam meni uyimda janjal qilib yurmaydi. Bir kun janjal bo'lgan uydan 40 kun baraka ketadi deyishadi. Sen ham qizim, uyinga bor. Borib bemalol o'zingni ishlaringni qilaver. Bizani ishlarimizga aralashma. O'zimiz o'g'lim bilan kelishib olamiz. Kirlarni bo'lsa o'zim yuvib, tozalab, joy-joyiga qilaman. Ukanga ko'p gapirmagin. Bor, uyinga bor qizim. Ketdim.
Ukan bilan urushmasang bo'ldi, bolam. Ha. Xo'p. Assalomu alaykum. E'lon bo'yicha qo'ng'iroq qilayotgandim. Ha, oliy ma'lumotliman. Yo'q, bu yil bitiraman. Ha, xo'p, rezyumeni tashlab qo'yaman, rahmat. Ha, o'g'lim. Ish qidiryapsanmi deyman, ha? Ha, dodajon, keling. Yo, bismillah. Diplom bo'yicha ish qidirayotgandim. Ha. Hozircha dadilroq ish chiqmayapti. Ko'pin oyligi past. Sabr qil bolam. Ish qilib qoladi. Inson doim sabrli, mulohazali, shoshilmasdan fikr yuritishi lozim. Bolam, senga ham biror joydan ish chiqib qoladi. Ha, dodajon. Qolar. O'zi ko'pchilik kursdoshlarim ishlab olishgan. Deyarli men qoldim. Diplom bo'lgani bilan hamma joyda ham sizga talab bo'lmas ekanda, dodajon. Yo. Barchasi Allohdan. Seni ham rizqing qaysi bir joyda turgandir? Xohlasa nasib qilsa terib yeysan bolam. Ha, balkim. Kutaman shu rizqim to'kilgan joyni topilishini. O'g'lim. Meni gaplarimni og'ir olmagin. Mani ikkita nasihatimmi? Quloqingga quyib olgin. Dodajon, yana nasihatmi? Iya. Siz nasihat qilib charchamaysiz, men eshitib charchab ketaman. Tavba qildim, tavba. Bolam, bu dodani vazifasi shuda. Farzandlariga nasihat qiladi. Qarisi bor uyni parisi bo'ladi. Menga qara. Qayerda nosoz bo'lgan joyni ko'rib qolsang, albatta uni tuzatib o'tgin. Keyin qayerda betartib narsa bo'lsa, uni ham darrov tuzatib ketgin. Hech ham beparvo bo'lmagin bolam. Har doim sinchkov bo'lgin bolam. Dono. Dono bobo bo'lib keting. Albatta-da. Voy bolam. Dono endi qayerda betartib joy bor ekan? Qayerda nosaramjon buzilgan joy bor ekan deb ko'chada qidirib yuraymi? Ha? Ha, yoki eshikni dastagi buzilgandi. Yoki hovli betartib. Shunga mi ishora qilyapsizmi? Ha? Yo, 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 yo. Qari boboyning maslahatini olib tursang, xudo xolasa kam bo'lmaysan. Uydagi hamma narsalarni o'zim to'g'rilab qo'yganman. Eşiğini zülpünü bulsa, keçegini tuzatıp koydum. Ha. Şunarlı. Ha. Karimjon aka, men oldingizga bekorga kelganim yo'q. Xo'sh, menda bir fikr bor. Bir endi bir maslahatda aka, maslahat.
Mana nevarangiz kap katta yigit bo'lib qoldi, o'zini o'zi evlab qoldi. Allohga shukr, Allohga. Xudoga shukr, mana ajoyib bir parvarish qildingiz, o'qitdingiz, ha? Yub taradingiz. Endi bu yog'iga aka bir sanatoriyagami, yo bo'lmasa bir biron bir haligi bir dam olish maskanigami bir borsangiz, qandoq bo'larkin? Sabrjon. Kim mani kasalli yaptı? Ne sapa sağman ki? Ve? Sanatoriyede ne maklar? Uyum mozu sanatoriye ki. Ake, ne geçişim mi size? Kim sizi kasalli yaptı? Sanatoriyede kim aittı? Kasal boradıdır. Ha? Sanatoriyede fakat kasal adam var mıydı ki ake? Çınıkı bir mazza kılıp kelesiz. Yine bir sağlıgiz yakşılanıp keledi. To'g'risida aka. Rahmat taklif uchun. Sabrjon, ammo hozir buni fursat emas. Iye. Iye. Qachon fursati bo'lmasa? Qachon? Qachon bo'ladi fursati? Hozir agar bo'lmasa, qachon bo'ladi? Karim aka? Xudo ko'rsatmasin aka. Yoshimiz hamchi, mana qarang. Sekin-sekin kattalashyapmiz-da aka. Bundan buyog'iga kichkina bo'lmaymiz. Biron bir narsa bo'lib qoladigan bo'lsa aka, o'sha bolamiz ham bolamizga ham og'irlik qilib qolamiz aka, malol kelib qolamiz. Shuning uchun ham mana bir o'zimizni o'ylaylik. O'sha dam olish kerak bo'lsa boraylik deyman-da. To'g'ri aytasan. Sabrjon. Nasib qilgan bo'lsa, axir bir kun boramiz. Kerim aka, o'zingizni ushlab olgan narsangiz mana shunday ushlab olar ekansiz, qo'yib yubormaysiz-da. Nasib qilgan qachon mana imkoniyat bo'lib turibdi-ku, qo'ying. Ketdim. Sabrjon. Ketdim. Menga qaranglar. Keyin hafta uyimda sizlarni bir mehmon qilaman. Zo'r-ku. Qayoqdan quyosh chiqdi? Mazza qilib o'tirar ekanmiz-da. Ha, shunaqa qilamiz. Diplomni oldinroq yuvib qo'yamiz, nima deding? To'g'ri. Shunaqa qilamiz. Bolalar, ish topish kerak. Ha, men aytgan ish nima bo'ldi? Uning oyligi kam ekan-ku. Ha, men senga bir joyni manzilini beraman. O'sha yerga borib bir gaplashib ko'ring. Ish yaxshi, oliy maosh ham yaxshi. Bo'ldi, yaxshi bo'lardi. Endi senga hal nomerni beraman. Xo'p, xo'p, rahmat o'rtoq. Nima qildi, ketdikmi? Ketdik. Yaxshi keldingmi? Yaxshi. Shu narsalarni hozir vaqt emas dedi. Uyda emas, biron-bir kafeda yig'ilsanglar bo'lmasmidi? Opa, bu nima deganingiz? Kursdoshlarim-ku. Bilyapman, kursdoshlaring, ular bilan o'tirging keladi, lekin dodamni mazalari yo'q. Ularga yoqmaydi, tushunyapsanmi? Endi qari odam, u yer beri og'rib turadi-da. Qara odam deb sal ularni ham qo'yniga qaragin-de. Endi nima, meni kursdoshlarim shovqin qilisharmidi, baqir-chaqir qilisharmidi? Yaxshi o'tiramiz. Kim? O'zingiz shu yerdasiz-ku? Men bu yerda emasman. Hozir hamma narsani tayyorlab uyga ketaman. Abbo. Shunaqasida? Ha, pochchang ruxsat bermadilar, shunaqaman. Jiyalarim olib kelsangiz bo'lardi, o'tirardingiz. Oxirgi paytlar nimagadir ruxsat bermayaptilar. Hech qayerda yotib qola olmayapman. Hop, mayli. Xullas, men ketganimdan keyin dodam esingdan chiqib qolmasinlar.
ovqat tayyor bo'lgan ekan, xonalarga olib kirib ber. Bo'ldi, bo'ldi. O'zim ham kallam bor. Bilaman. Bo'pti. Mevalarni artib o'zing vazaga joyla. Xo'p. Ha doda, qayoqqa ketyapsiz? Mehmonlar yoniga bola. U yerda nima qilasiz? Ha duo fotiha qilaylik. O'zlari duo qilishdi doda. Rahmat. Bu nima deganing bola? Axir uyga mehmon kelsa, katta odam duo qilish kerak. Doda, o'zi shu ferischi har doim pan beradi. Shartmas dedim-u. Hozir kirib nima deysiz ularga? Xonangizda o'tiraversiz-chi. Bola, senga tushunmay qoldim-ku. Iltimos, shu bugun asabimni buzmang. Kayfiyatimni rasvo qilmang. Xonangizda damingizni olib, yaxshi o'tiring, xo'pmi? Tarixdan baho oldinglarmi? Yo'q, lekin men hali qo'ydirmadim. Juda qiynayordilar-ku. Menga uch qo'yibdi. Yo'q-a? Hammasi to'r bitta uch chiqib qoldi-da. Menga uch qo'ysa kerak edi bo'l olma. Bo'pti, yaxshi etib olinglar. Doda? Doda, uxlamayapsizmi? Doda? Doda? Dodajon? Dodajon, ko'zingizni oching. Ki
keldingmi bolam? Sizga nima bo'ldi? Bildim. Shunaqa bo'lishini bildim. Shu og'aynilaring bilan o'tirib dodamga qaramagansan. Qara ahvollarini. Nimalar deyapsiz? To'pa. Biroz qon bosimlari oshibdi xolos. Biroz deysanmi? Biroz deysanmi? Yoshi katta odam. Ularga qarash kerak. Ularga tinchlik kerak, tushunyapsanmi? O'rgildim. Agar ularga bir narsa bo'lganda o'zim seni urib qo'yardim. Qizim. Ko'pkin urush urmagan. Qarichilikda bo'ladi-da. Dodi. Jon dodajon. Bu sizga qarashni evlamayapti. Men sizni olib ketaman, xo'p? Menikida yashaysiz. O'zim qarayman. Bo'ldi deng, opa. Hadi meni aybdor qilaverasizmi? Qizim. Ukrayina ko'p ham xafa qilma. Unda ayb yo'q. Menga yaxshi qarayapti. Kecha do'stlarni oldiga kirishdan oldin mendan xabar olib, keyin kirib ketdi. Qarichilikda bo'ladi-da, qizim. Juda ham yaxshi ko'ramiz. Tezroq tuzalib keting. Subhanalloh. Dodajon, yaxshimisiz? Rahmat o'g'lim. O'zing yaxshi dam oldingmi? Ha. Voy, mana ekan-u. Hozir bir nozikroq joyga suhbat ketyapman. Juda nufuzli joy ekan. Aytishlariga qaraganda ko'pchilik suhbatdan yiqilayotganmish. Mayli, ehtiyot bo'l bolam. Doda, yaxshi o'tiring, xo'p? Rahmat. Qana bo'lmasa bir duo qilib qo'yishi. Dodajon. Ila. Duo qilib qo'yarsiz. Qalbim qanaqa boylaydi-da. Ben şaşırtma, doda. Hayır. İlahi. Allah ahmetini versin bana. Bolam, biror joy betartib turgan bo'lsa, to'g'rilab qo'ygin. E'tiborli bo'lgin.
yerga ishga kirish juda ham qiyin ekan. Suvadan o'ta olmadim. Bilmadim, bularga nima ham yoqmadi. Yerga ishga kira olmasam kerak. Juda ham nufuzli tashkilot. Uncha-muncha odam bu yerda ishlamaydi. Suhbati ham qiyin bo'lsa kerak. Ketsammikan, ha? Bar suhbatni o'ta olmayman. Umarov Komil. Men. Kiring. Karmaka. Hiç kim dinlemeydi ya? Hala kaldıram yine. Karmaka. Kareci. Karmaka. Ve karmaka. Ne git yatı aldı? Ne var sizce? Ha kerme ki? Sadece. Ha? Kayırı zor yaptı. Az gene. Kan basın kötü. Şey değil. Mi ottun mu? Beni işe alıştı. Nahot ki. Meni ishga olishdi. Xush kelibsizki. Rahmat. Sizning tashkilotga ishga kirish uchun keldim. Bilasizmi? Biz sizni allaqachon ishga qabul qilganmiz. Nima? Qachon? Men axir endi keldim-ku. Siz suhbatga kirishingizdan avval biz sizni tanlab bo'ldik. Qanday qilib? Biz sizni kuzatib turgandik. Bizning uslubimiz shunday uka. Avvalo suhbatga kelayotganlarni qay darajada e'tiborli ekaniga qaraymiz. Farosati, aql-idroki, sinchkovligi juda muhim. Siz bajarib kelgan ishlarni o'zimiz ataylab uyushtirganmiz. Inson qachonki atrofga sinchkov, e'tiborli bo'lsa, ishlari har doim yurishaveradi. Siz ishga qabul qilindingiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Dada canım ha. Dada canımı kepler ha. Bugün iş birse ya. Ben bosam. Ulan kepler ya. Kulasam iyi bir karkıma. Bola, kayırda nasaz bulgen, joyunu kurup kalsan, darro şunu toğırlap koydun. Keyin, biraz joy bir tertip durgen bulsa, tuzatib ketdik. Beparvo bo'lmagan. Meni dono bobo jonim. Hoziroq dodamga telefon qilib suyunch olaman. Opami? Opa. Ha? Qayerdasan? Dodam mazalari bo'lmay qoldi, tez yetib kel. Bobo jonim? Kasalxonaga ketyapman, tez bo'l. Yo'q. Nega? Men ulardan kechirim so'rashim kerak. Men ularni nasihatlarini olishim kerak.
Dadamdan hali ko'p narsa o'rganishim kerak. Dadajonimni kechirib so'rashim kerak. Dadajon. Dadamga yana biron narsa dedingmi? Opa, men. Nima sen? Dadajonim ishlasa bo'lmaydi. Opa. Xudodan so'raymiz. Xudo xolis hech narsa bo'lmaydi. Biron narsa gapirib qo'ygan bo'lsang o'zingdan ko'r. Opa. Hozir dadajonimning oyoqlarini o'pib kechirib so'rashga tayyorman. Dadajonim davlatim ekan. Men ahmoq buni kech tushundim. Dadajon, meni kechiring. Meni ahmoq kechiring. Bunaqa siqilishingni bilmagandim bo'ldi. Yaxshi bo'ladilar. Xudo xolisi yaxshi bo'ladilar. Xudo xolisi. Dadajon, ishlasa bo'lmaydi. Ishlarsa bo'lmaydi. Dadam yaxshi bo'ladi. Yaxshi, hozir ahvollari yaxshi. Qattiq siqilish oqibatida miyalariga qon quyilishiga ozgina qopti. Yaxshi vaqtida olib keldingiz. Voy. Yaxshi ekanlar, eshitdingmi? Yaxshi ekan. Hozir kirib borsak maylimi? Yo'q, hozir bemor dam olyapti. Iltimos, men hozir oyoqlariga bosh urib kechirim so'rayman, keyin tez chiqaman. Opajon. Keyin kiramiz ukam. Seni bir rahmat sizga. Biror narsa kerak bo'lsa bizga ayting, biz shu yerda bo'lamiz, qop ketmaymiz. Rahmat. Dadajon. Dadajon.